44, 45, 46, 47. 4700 dollar. Xudo xolasa endi Spark olsak bo'ladi. Endi onasi o'zimizda ham mashinamiz bo'ladi. Ha dadasi, endi bolalaringiz o'z maktabga borasiz ekanda. Mazza qilib o'zingiz aylantirasiz bizni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Hozir men choyga qaray. Xo'p, xo'p. Aka, yaxshimisiz? Eshik ochiq ekan, kirib kelavergandim. Ha, yaxshi kelib oldingmi? Uydagilar yaxshimi? Bolalar yaxshimi? Oldingizga bir iltimos bilan kelayotgandim aka. Jiyaningizni mazasi bo'lmay qoldi, shamollashi o'pkasigacha o'tib ketib qoldi. Doktorlar срочно davolash kerak deyishdi. Shunga 2 million qarz so'rab keldim oldingizga aka. Qarz. Singlim, bilasanmi? Hozir pulim yo'q edi-da. Ro'zg'or ham zo'rg'a eplayapmiz. Agar iloji bo'lsa, sen birontasidan olib tur, jiyanimni davolat. Oyligim tushsa albatta olib borib beraman. Mayli aka, uzr. Xijolatdaman oldingda. Xijolat bo'lmang aka, men jiyaningiz oldiga boray. Uzr, ha. Yo'q, yo'q, mayli. Mayli, o'tinglar aka. Opam qani? Ketdi. Jiyanlari mazasi yo'q ekan. Pul so'rab ketdi, qarz. Yaxshi ham buni ko'rib qolmadi. Zo'rg'a ulgurdim yashirishga. Farhod aka, shu gapni o'zingiz gapiryapsizmi? O'z jigaringizga, ya? Ertaga xo'p mashina oldingiz. Singiz bolasiga biror nima bo'lib qolsa, sizni kechirarmikan? Nima bo'lgan taqdirda ham noto'g'ri ish qilibsiz. To'g'ri aytasan, xotin. Bu yog'ini o'ylab ko'rmanmi? Bo'pti, hozir kelaman. Singlim, menga zarar. Aka, kechir meni. Nimaga? Ozgina mashina olaman deb yig'ib qo'ygan pulim bor edi. Yaxshi ham kelinning ko'zimni ochdi. Bo'lmasam ko'r bo'lgan ekanman. Men uni ol. Aka, mashinachi? Mashina topiladi. Odam hayotidan muhim emas u. Kechir meni singlim. Jiyanlarni davolat. Aka, rahmat. Boringizga shukr, yaxshi ham borsiz. Men tezroq olib boray. Goh dunyo tashvishiga yelib yelib yarim dilim.